Hamaga assalomu alaykum. Xudo xolasa bugungi vebinarimizni ochiqlab e'lon qilamiz. Bugun asosiy gaplashadigan mavzularimiz ish boshlashda nimalarga e'tibor berish kerak va biz qanday xatolarni qilganmiz, shular haqida birinchi o'rinda gaplashib o'tamiz. Ikkinchi o'rinda statistik dasturlardan to'g'ri foydalanish, uzundi ma'lumotlardan to'g'ri foydalangan holatda tovarlarni to'g'ri analiz qilish haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Uchinchi o'rinda esa mahsulotlarni mavsumiy mahsulotlar bilan qanaqangi ishlash kerak. Ya'ni mavsumbop mahsulotlar, masalan, hozirgi kunda kuzgi yoki qishki mahsulotlardan qancha miqdorda sotib olish kerak, qanchalik risk qilish kerak, shu haqida gaplashib o'tamiz. Keyin oxirida ajoyib sovg'alarimiz bo'ladi, ajoyib aksiyalarimiz bo'ladi. Shular haqida ma'lumot berib o'tamiz. Shu to'rtta mavzu haqida gaplashib o'tamiz. Xudo xohlasa qiziq bo'ladi degan umiddamiz. Kimda qanaqangi savollar bo'ladigan bo'lsa, barcha savollarni Telegramdagi oxirgi post ostiga yozib qo'ysalaring, savollar o'rniga kelganda o'sha savollar bo'yicha gaplashib o'tamiz. Qism bo'yicha to'rga bo'linadi. Birinchi qism bo'yicha birinchi o'rinda javob beramiz, keyingi o'rinlarda keyingi etaplarga harakat qilamiz javob berib o'tishga. Xo'p, endi hozir eng birinchi ya'ni uzun marketga kirishdagi top xatolar haqida gaplashib o'tadigan bo'lsak, eng birinchi o'rinda har bir insonga tadbirkorlik kerak bo'ladi, ya'ni yakka tartibdagi tadbirkorlik kerak bo'ladi. Ushbu tadbirkorlikni ochayotgan paytingizda juda ham shoshmasdan e'tibor bilan ochish kerak. Juda ko'pchilik mas'uliyati cheklangan jamiyat bilan ham ish boshlashyapti, ya'ni MCJ bilan ham ish boshlashyapti. Bunda o'ziga yarasha kamchiliklari va o'ziga yarasha yaxshi tomonlari bor. Aynan buni NDS firmalarda ishlaydiganlar yoki oldindan firma ochib ishlatib ko'rganlar juda yaxshi tushunishadi. Bu haqida menimcha to'liq gapirib o'tirish hozir shart emas. Masalan, cheklangan jamiyat haqida va 90%dan oshiqroq odam esa yakka tartibdagi tadbirkorlik bilan ish boshlashyapti. Yakka tartibdagi tadbirkorlikda asosan nimalarga e'tibor berish kerak? Siz asosan yo'nalishingiz savdo bo'lgandan keyin o'zi bir dona shu yo'nalishga to'g'ri keladigan yo'nalish bor. Juda ko'pchilik so'rab qoladi bizdan. Shu marketplace degan yo'nalish bormi, shuni tanlasak bo'ladimi degan savol berishadi. Yo'q, aynan marketplace da savdo qilish degan yo'nalishi yo'q. Bu holatda qanaqangi yo'nalish bor? Oziq-ovqat va nooziq-ovqat mahsulotlarini sotish va yana qanchagina so'zdan iborat bo'lgan yo'nalish bor. Aynan savdo bo'lgani uchun biz qilib turgan narsa mana shu narsa siz bilan bizga to'g'ri keladi. Biz boshida nima qilganmiz, ya'ni biz qilgan xatolarni aynan ta'kidlab o'tganimiz sababi biz boshida xizmat ko'rsatishda ishlab turgan tadbirkorlikka savdo qilishni boshlaganmiz. Bu esa savdoni soliqlari ko'proq, xizmat ko'rsatishni soliqlari kamroq bo'lgani uchun oxir oqibat sizga muammolar tug'dirishi mumkin. Mana shu jihatdan tadbirkorlik ochayotgan paytida e'tibor berish kerak. Xizmat ko'rsatishdiki yoki boshqa yo'nalishdiki emas, aynan savdo yo'nalishini tanlagan bo'lishingiz kerak. Keyingi o'rinlarda juda ko'pchilikda savol bo'ladi. Ya'ni borib davlat idorasida tadbirkorlikni ochirayotganda manzil so'rashadi. Qaysi manzilda ish olib borasiz degan mazmunda savol berishadi. Shunda ko'pchilikda savol tug'iladi. Men endi uzun marketni manzilini kiritamanmi yoki omborinimi yoki ofisinimi degan savol ham bir 30% odamlarda tug'iladi. Ya'ni tadbirkorlik ochayotgan paytida aynan mana shu savol tug'iladi, aynan bizda emas, lekin mana shu savol paydo bo'ladi. Ya'ni Toshkentni tanlab qo'ysangiz, agar Toshkentni biror bir ofisini yoki o'zini tanlab qo'ysangiz, sizga 1 milliondan oshiqroq bo'lgan soliq chiqadi. Sababi siz Toshkentda ish faoliyatini qilib ko'rsatyapsiz, lekin shahar va tumanlar markazlari, ya'ni o'zingiz yashaydigan manzilni kiritsangiz bu to'g'ri bo'ladi. Sababi siz mahsulotni sotib olasiz, uyingizga olib kelasiz, uyda o'tirib ishlaysiz, hamma narsalar uyingizda bo'ladi. Shuning uchun uyingizni manzilini ham bemalol kiritsangiz bo'ladi, ya'ni uyimda o'z ish faoliyatimni olib boraman.
Sababi siz kelib uzumda ishlamaysiz, boshqa kimsiz. Faqatgina tovarlaringizni saqlab beruvchi komissionni komitet sifatida uzum bo'lishi mumkin, lekin hech qanaqasiga sizda ish faoliyat joyingiz Toshkentda emas yoki uzum marketda omborida emas. Bemalol uyini tanlab ham ishlasa bo'ladi. Har holda biz shunaqa ishlaymiz. Balki gaplarim ichida balki noto'g'ri ham bo'lishi mumkin. Hamma gaplarni analiz qilib o'ziga to'g'risini qabul qilasiz. Biz mana shunaqangi holatda ishlaymiz. Agarda kimdadir boshqa fikr bo'ladigan bo'lsa, buni o'zi uchun bir tekshirib ko'rsa ham bo'ladi bemalol. Xo'sh, keyingi o'rinlarda hozirgi kunda juda ko'pchilikda pechat kerak emas deyilyapti. Ya'ni tadbirkorlik ochilganda yoki bankka borilganda sizda shtampingizni so'ralmaydi, lekin bu narsa 50 ming so'm atrofida turadi. Bir dona pechat oladigan bo'lsangiz, shu narsani vaqtingiz borida olib qo'yishingiz kerak. Sababi shotlaringizni ko'chirayotganda yoki ma'lum bir hujjatga zarurat tug'ilgan paytida mana shu narsani keyin bir kun ikki kunga 50 ming so'm pul cho'zib qo'yishi mumkin. Bizda qanaqangi bo'lgan, hozirgi kunda masalan aynan o'zimni turar joyim Furqat tumanida bo'lgani uchun oldingi bankimdan shu o'tumni Capital Bank'ga ko'chirayotgan paytimda qo'l va aynan pechat so'rashgan. Lekin birinchi marta ochayotgan odamga pechat talab qilinmasligi mumkin. Shuning uchun e'tibor beringlar, 50 ming so'mdan qochmagan holatda ish boshlayotgan paytingizda tadbirkorlik uchun pechat olib qo'yganingiz yaxshiroq. Sababi hozirgi kunda tovarlarni qaytarib olish jarayonida ham pechat talab qilishyapti. Ya'ni qaytarib olayotganingizda yakka tartibdagi tadbirkorlikni egasini pasporti va pechat va imzosi kerak bo'lyapti. Mana shu uchun pechat olib qo'ygan yaxshiroq. Lekin boshida sizga kerak bo'lmasligi mumkin, lekin bitta joyga tashlab qo'ysangiz zaruratida juda yam katta sizga foyda beradi. Xo'p, ikkinchi qilgan xatolarimizdan biri bu bank hisob raqamlarimiz. Bank hisob raqamlarimiz boshida o'rtoqlarimdan boshida ishlaganmiz, ya'ni 4 kishi 5 kishi ishlaganmiz. O'sha paytda Qishloq qurilish bankda ochilgan va Infin bankda shu raqam ochilgan bo'lgan. O'ziga yarasha banklarda juda yam katta noqulayliklar tug'dirgan bizga, ya'ni shu faoliyatlarni olib borayotgan paytimizda. Sababi aynan Infinga keladigan bo'lsak, hamma narsani qaysidir ma'noda to'g'ri yozganmiz, lekin anchagina pulimiz 2 oy davomida Uzum Market va Infin bankni o'rtasida bank tilida aytadigan bo'lsak osilib qolgan. Ya'ni Uzum Market'da bajarildi turibdi, Infinda esa hisob raqamimizga pullarimiz tushmagan. Va boshida shunaqa bo'lardi, biz o'rtog'im bilan ish boshlaganimiz uchun 2-3 ta hisob raqam ochgandik. Lekin men do'konimga tortgan to'g'ridan to'g'ri shotimga emas, aralashib asosiy shotga yoki 3-raqamli shotga yoki boshqa shotlarga tushib ketardi. Keyin bu narsani aynan Uzum Market'da o'zi ham to'g'riladi, ya'ni shotlardagi aynan chiqargan shotingizga tushadigan bo'ldi va tezroq tushadigan bo'ldi. Lekin biz shu paytda keyin shu narsani Capital Bank'ga ko'chirib o'tkazganimizcha 2-3 oy vaqt ketdi va 2-3 oy vaqt davomida bu bankka oshiqroq pul to'ladik. Sababi Capital Bank deyarli 30 ming so'mga xohlaganingizcha ishlaringizni taklif qilayotgan edi o'zi. Shundagina bankda muammo bo'ldi. Keyin oxiri pullarimizni tushirib chiqarib olganimizdan keyin umuman shotlarimizni asosiy shotimizgacha bo'lgan hamma narsalarimizni pullarimiz bilan Capital Bank'ka ko'chirib o'tkazdik. Mana shu aynan Capital Bank'da ishlashda afzalliklaridan biri. Sababi kim agar tekshirib ko'rgan bo'lsa, Uzum Market'ni o'zini hisob raqamlari ham Capital Bank'da. Keyin oldin Capital Bank'ga tegishli bo'lgan Apelsin programmasini Uzum Bank sotib olgan, ya'ni qaysidir ma'noda Capital Bank bilan Uzum Market'ni aloqador joylari bor. Chunki aynan Uzum Bank bo'ldi, o'zini hisob raqamlari ham Uzum Bank'da va hozirgi kundagi taklif qilinayotgan kreditlar yoki tariflar Uzum Market uchun alohida individual tariflarni Capital Bank ishlab chiqqan. Shuning uchun
Deyarli uzun kesil kapital bankda ishlash kerak agar uzun market bilan ishlaydigan bo'lsangiz. Bu biz qilgan xatolardan biri. Xo'sh, keyin uchinchi xatoga to'xtaladigan bo'lsak, bu uchinchi xatolarimizdan biri bu tovar tanlash payti bo'lgan. U paytida deyarli unaqangi saytlar, ya'ni qo'shimcha xizmat ko'rsatadigan saytlar yoki boshqa narsalar bo'lmagan. Biz shunchaki uzun marketga kirgan holatda qaysi mahsulot ko'zimizga chiroyli ko'rinsa, qaysi mahsulotni qisman tanisa, o'sha mahsulotni olib sotishga harakat qilganmiz. Va bu narsalar bizga anchagina vaqtimizni olgan. Ya'ni sizga foyda keltirmasa ham, shu mahsulot holatida turaversa, bu degani ziyon degani. Chunki o'rtacha oldin bilmayman hozirgi kunda qanaqangi yillik O'zbekiston so'mini inflyatsiyasi 14% tashkil qiladi. Ya'ni bu yil olgan mahsulotingizni yana yili o'zini puliga sotib olsangiz ham bu degani 14% ziyon qilyapsiz degani. Shuning uchun pulni turgani emas, aylangani yaxshiroq. Kam bo'lsa ham 5% bo'lsa ham 10% bo'lsa ham oyiga aylanib tursa shu foyda keltiradigan pul hisoblanadi mani nazarimda. Shuning uchun nima qilish kerak? Sotib olayotgan mahsulotingizni iloji boricha ko'p vaqtga emas, qisqa vaqtda tezroq aylanishini ta'minlaydigan mahsulotlarga ajratish kerak va qaysidir ma'noda risk appetitingizga qaragan holatda, ya'ni qanchalik taxmin qilib tekshirib ko'rmoqchi bo'lsangiz, shuncha foizli yangiliklarga qilib pullaringizni 3 ga yoki 4 ga bo'lingan holatda doimiy ketadigan mahsulotlar, yangilik mahsulotlar, mavsumiy mahsulotlar va o'zingizni riskingizga qarab umuman bu nazariyalarga tushmaydigan mahsulotlarni tanlab qo'ysangiz, buni boshqarish o'ziga bog'liq. Masalan, to'rtta pultni oladigan bo'lsak, doimiy menga pul aylanmasi kelib tursin, bir xil stabilda foyda kelib tursin desangiz, doimiy aylanadigan mahsulotlaringizni foizini 70-80% ko'tarsangiz, oylik tushumlaringiz bir xilda ketishi mumkin. Masalan, 10 ming dollar tikkan bo'lsangiz, oyiga stabil 1 ming dollar topishingiz mumkin. Lekin risk qiladigan bo'lsangiz, masalan, bozorga kirmagan yoki hali bunaqangi etapga chiqmagan mahsulotlarga 10 ming tikadigan bo'lsangiz, 5 ming foyda olib kelishi mumkin. Lekin umuman foyda olib kelmay, ziyonga ham kirishi mumkin. Bu sizni qilayotgan riskingizga bağlı. Aynan mavsumiy tovarlar ham xuddi mana shunaqangi hisoblanadi. Ya'ni siz masalan 10 ming dollar pul bilan kirgan bo'lsangiz, qanchalik risk qilishga tayyorligingizni o'ziz uchun bilib olishingiz kerak bo'ladi. Sababi stabil masalan 10 mingga o'rtacha 1 ming dollar stabil holatda ketib turgan yaxshi o'ziz tushungan mahsulotlarni sotib foyda qilsangiz bo'ladi. Ya'ni 10% marja bilan stabilni uzun marketda ishlasa bo'ladi. Lekin 50%ga shu marjani ko'tarish uchun siz risk qilishingiz kerak. Bu risk nimalardan iborat bo'ladi? Birinchisi, agar siz uzun marketda umuman yo'q bo'lgan mahsulotni olib sotmoqchi bo'lsangiz, yoki masalan yangi yil uchun mahsulot sotmoqchisiz, yangi yil mahsulotlari ham mavsumiy mahsulotlar deylik. Bunga chiroqlar, lampalar, keyin archa yoki shunga o'xshash mahsulotlar va oziq-ovqat mahsulotlarini ham qaysi bir turdagilari aynan yangi yil mavsumida ketadigan mahsulotlar hisoblanadi. Bu mahsulotlar rostdan zo'r foyda olib keladi, lekin yanvarning birinchi sanasidan boshlab sotuvlari deyarli umuman to'xtaydi. Bu degani siz yana ombordan qaytarib olishingiz kerak bo'ladi va ombordan qaytarib olganingizdan keyin qaysi muddatda ichida sotib olmasangiz, oziq-ovqat mahsulotlari уже so'rovga o'tib ketadi. Siz bilan bizda offline magazin bo'lmagandan keyin bu mahsulotlar shunchaki arzonroqqa yoki minusga yoki shunchaki tekinga berib olishga to'g'ri keladi. Shuning uchun bu narsalarni yaxshilab o'ylab ko'rish kerak. Pulni masalan 80% masalan 10 ming dollaringizni 8 ming dollarini stabil har doim ketadigan risk qilmaydigan mahsulotlaringizga tiksangiz, 10% yoki 20% maksimal darajada risk uchun tikishingiz mumkin. Faqat bunda ham e'tibor berish kerak. Hozirgi kundagi qishki mahsulotlarni sotmoqchi bo'lsangiz, time slotlar xudo xolisi yaxshilanadi. Mahsulotni juda katta partiyada olish shart emas. Boshlanishiga 5 dona olib, rasmga olishini kutib, rasmdan olingandan keyin preglagat qilishni boshlaydi.
Keyin taklif qilish boshlangandan keyin agar mahsulotingiz birdaniga sotilib ketsa, sirasi orqasida 50 ta yoki o'zingizni holatingizga qarab 100 ta yoki holatingiz agar nimaroq bo'ladigan bo'lsa 20 taga 20 ta sotilib ketgandan keyin 40 taga va muddatni nazarga olgan holatda o'rtacha sotilishlarni hisobini qilib, yangi yilgacha bo'lgan holatda sotilib tugashini hisobga olgan holatda sonlarini qo'ysangiz bo'ladi. Shunaqangi holat, mana shunaqa qilib turib bemalol test ko'rsatadigan bo'ladi. Hozir endi o'zimiz qilgan xatolarni qisman tushuncha berishga harakat qildim. Shu joygacha bo'lgan savollarga javob berib o'tishga harakat qilaman hozir. Agar kimda biz qilgan xatolar yo boshlanishdagi nimalar qilish kerak yoki nimaga ikkilanayotgan bo'lsalar yozib qo'yinglar. Mana shu savollarga javob berib o'taman. Hop, shtrix kod haqida ayting. Undagi raqamlar qayerdan olib yoziladi? Shunga umuman tushunmayapman. Aynan uzun marketda ro'yxatda o'tganingizdan keyin tovar kartochkalarini hosil qilayotgan paytingizda shunchaki yo bo'sh qoldirsangiz, avtomatik tarzda uzun marketni o'zi sizga shtrix kod chiqazib beradi. Agar ishlab chiqaruvchini o'zidagi shtrix kodni yozib, ustiga boshqatdan yopishtirmaslikni xohlasangiz, aynan ishlab chiqaruvchining kodi sizdan boshqa hech kim ishlatmagan bo'lsa, o'sha shtrix kodni yozib yuborsangiz, boshqatdan shtrix ham yopishtirishingiz shart emas. Lekin agar sizdan boshqa ishlatib bo'lgan bo'lsa ishlata olmaysiz. Ishlab chiqaruvchini o'zi kirgan taqdirda u shtrix kodlarni bo'shatib berishingizga to'g'ri keladi. Mana shu tomonlari bor. Xo'p, bitta YTT bilan nechta do'kon yurgizish mumkin? Aynan do'konlar bo'yicha uzun marketda tadbirkorlikni cheklovlari umuman yo'q. Xohlaganingizcha do'kon ochsangiz bo'ladi, lekin bu sizni effektingizni tushirib yuboradi. Ya'ni 10 ta mayda-chuyda do'kondan ko'ra bitta katta gipermarket bo'lgani yaxshiroq, agar qisman tushuntiradigan bo'lsa. Xo'p, hammada qotyaptimi? Yo'q, qotmayapti ekan. Uzumda ulardan ham sotish mumkinmi? Albatta, uzumda bemalol viloyatdan turib ham ishlasa bo'ladi. Mahsulotlaringiz har doim uzum marketda omborida turadi va o'sha yerdan savdolar amalga oshiriladi va siz mahsulotlaringizni viloyatdan turib uzum marketni omboriga jo'natib turishingiz kerak. Xo'p, YTTni boshqa odamning nomiga o'tsa bo'ladimi? Bu savollar juda ham katta savollardan biri. Ya'ni o'tsa bo'ladi, faqat u odam sizga qanchalik tanishligiga ham bog'liq. Sababi hamma narsa siz ochgan odamni nomida hisoblanadi. Ya'ni siz berorgan mahsulotlar ham siz ochgan tadbirkorlikdagi insonni tovarlari hisoblanadi, mulk hisoblanadi. Agar qaysidir ma'noda u mulkdan sizni umuman uzib qo'yadigan bo'lsa, siz hech qanaqasiga da'vo qilishingiz mumkin emas. Chunki tadbirkorlik bu odamni nomida, mahsulot u odamni nomida. Uni hisob raqamlariga tushgan pul ham u odamni puli hisoblanadi. Shuning uchun mana shu tomonlarini e'tiborga olish kerak. Lekin agar juda ham yaqin tanishingiz bo'ladigan bo'lsa, hech qanaqangi muammosiz birovlarning tadbirkorligi bilan ham ishlash mumkin bo'ladi. Bizni Instagramimizda ham savollar kelibdi. Instagramimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Instagramda ham yaxshi ma'lumotlar bilan bo'lishamiz. Uzumda biznes boshlash uchun qancha kerak bo'ladi? Iloji bo'lsa izohlab bering. Aytgan savolingizga javob uchun oldindan rahmat. Bo'ldi, mana shu mavzu haqida ham batafsil to'xtalamiz. Juda ko'pchilikda kecha ham bitta bola yozgandi. 200 dollar bilanmi, 300 dollar bilan ish boshlamoqchiman. Nima tovarlar olay? Aynan shu savolga hozir oxirida javob beraman. Xo'p, markirovkali tovarlarni qanday sotib olib kelish kerak? Shu haqida ham ma'lumot bering. Markirovkani aynan o'zingiz deklaratsiya to'ldirgan holatda import qilayotganingizda deklarantlar orqali o'zingizni nomingizga rasmiylashtirilgan holatda sizga tegishli bo'lgan markirovkalar chiqib kelishi mumkin. Birinchisi, ikkinchisi ishlab chiqaruvchilar sertifikat olib ishlab chiqargan paytida shu mahsulotga o'zining markirovkasini qo'yishi
va shu markirovka orqali sotilgan mahsulotlar shu ishlab chiqaruvchi tomonidan sizga o'tkazib berilishi mumkin. Faqatgina mana shu ikki holatda siz markirovkaga ega bo'lasiz. Boshqa holatda markirovkani o'z-o'zidan hosil qilib bo'lmaydi. Soliqni 100 million oborotdan keyin 4% foizdan 2% o'tish haqida aytib bering, iltimos. Xo'p, bu narsa o'zi avtomatik tarzda soliq tomonidan ko'rib chiqilgan holatda o'tish kerak, chunki yaqinda bir tanishimiz bilan gaplashganimizda prezident qarori bo'yicha mana shunaqa yangi bo'lishi kerak deb aytishdi. Lekin biz e-tijorat.uz orqali ro'yxatdan o'tib ma'lumotlarimizni kiritgan holatda 4% emas, aynan bizning tumanimiz 3% tegishli bo'lgani uchun biz 1,5% ma'lumotlarimizni to'ldirib tasdiqlab oldik. Xo'p, magazinni boshqa odamning ETT-siga o'tkazish haqida gapirib bering. Buni menimcha gapirib o'tirishim shart emas, chunki baribir o'z-o'zidan buni qilishni iloji yo'q. Siz aynan Uzun Market'ın ofisiga borgan holatda o'tkazishingiz eng osonroq, ikkala tomon ham borib shu yerda o'tkazishiga to'g'ri keladi. Hozir biz boshqa ETT'lar ro'yxatidan o'tib tovar kartochkasini yuritamiz, lekin 1 oktabrda o'zimizni nomimizga ETT ochib, o'zimizni nomimizga o'tkazdirib olsak, tovar kartochkasi o'chib ketadimi? Yo'q, tadbirkorlikdan boshqaga o'tayotgan paytida hech narsa deyarli o'chib ketmaydi. Uzumni talablarini to'lovlarini ko'payib ketibdi. Time slot uzoq. Undan ko'ra Wildberries yoki Zoommall yaxshi emasmi? Nima deb o'ylaysiz? Yo'q. Hozirgi kunda Wildberries Zoommall umuman Uzumga teng kela olmaydi. Qanday o'ylansak bo'ladi? Xo'p. Mas'uliyat cheklangan jamiyat va yakka tartibli tadbirkorlikdan tashqari o'zini o'zini band qilgan shaxs sifatida ham ishlash mumkin degan qism bor ekan uzum biznesda. Iltimos shu haqida ham aytib bering. Xo'p bo'ladi. Xo'p, bu narsaga to'xtaladigan bo'lsak, o'z-o'zini band qilish aynan ma'lum bir yo'nalishga tegishli bo'ladi. Ya'ni siz o'zingizni band qilgan bo'lsangiz, masalan, to'qimachi bo'ladigan bo'lsangiz, faqatgina mana shu yo'nalishdagi mahsulotlarni sotishingiz mumkin. Va bu narsalar juda ham katta tekshiruv bo'ladi, chunki siz 1 yil uchun 300 ming, 400 ming so'm to'lab, Uzum Market'da qancha savdo qilganingizni juda ham katta e'tibor berishadi. Shuning uchun o'zini band qilish bilan Uzum Market'ga kirish bilan umuman noqulay deb o'ylayman. Biror marta hali shogirdlarimiz yo biz tanigan odamlar o'zini band qilish bilan savdo qilishgani yo'q. Xo'p, markirovkalash jarayoni qanaqa o'zi qaytadan tushuntirib o'ting. Xo'sh, videoni hozir zaps qilib olyapman. YouTube'ga joylab qo'yaman. Xudo xolasa, mana shu videoni qaytadan ko'rib olishingiz mumkin. Tovarni rasmlarini o'zimiz qo'ysak, uzumga rasm tushirma deb qanday aytamiz? Buni moderatorlarda bo'limiga kirganingizda aynan mana shu bo'limini siz to'ldirasiz va bu joyda ko'rsatib qo'ygan. Google diskka yuklab turib, Google diskdagi papkani rasmni shtrixi bilan atab va o'sha narsalarni ham to'ldiradigan o'zini Google Sheets'i bor. Ya'ni Google formasi bor. O'sha formani to'ldirgan holatingizda rasmga olmasligi mumkin. Xo'p, hozircha bu yerdagi savollarni to'xtatamiz. Endi Instagram'dagi savollarga javob beramiz bundan buyog'i. Agar kim bizni Instagram'imizda bo'lmagan bo'lsa, bizni Instagram'imizga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Instagram sahifamiz orqali berilgan savollarga javob beramiz. Bundan buyog'i sababi hozirgi kunda bunda anchagina 40 ta odam turibdi, lekin Instagram'imizda bir dona odam turibdi. Shuning uchun Instagram'imizga o'tsalaring, Instagram orqali javob beramiz. Xo'sh, Instagram sahifamda ham hozir. Endi Instagram'dagi savol bo'yicha batafsil to'xtalib o'tamiz keyinroq. Hozir mavzuga qaytamiz. Ya'ni ikkinchi narsa bu statistik dasturlardan to'g'ri foydalanish. Hozirgi kunda aynan o'zimga keladigan bo'lsak, ikkita statistika dasturi bor. Bittasi bu Statbook, ikkinchisi esa UzAnalytica saytlari hisoblanadi. Hozir bu saytlarni
sizlarga ochiq ko'rsatishga harakat qilaman. O'z analitika sayti va Statbook, bulardan qisqacha foydalanishni sizlarga tushuntirib o'taman. Xo'p, ekranim ko'rinyaptimi shunda? Xo'p, ekranim ko'rinyapti shekilli. Hamma qo'l ko'tarib bitta yozishdi, muxlisim. Xo'p, Instagram'ga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsalaring, Telegram'ga qaytishlaring mumkin, chunki ekranni ko'rsatishni boshladim. Instagram bizga ham obuna bo'lib qo'yinglar, chunki qisqa videolarimiz birinchilardan bo'lib Instagram sahifamizga chiqyapti va hozirgi kunda Instagram sahifamizni rivojlantirishga harakat qilyapmiz, xudo xohlasa. Xo'sh. Ekranim ko'rinayotgan bo'lsa, men sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu yerda ikkita programma bor. Bittasi bu Statbook hisoblanadi. Statbook ham foydalanayotganimizga o'zi 15 kundan oshiqroq bo'ldi. Va bu yerda o'z analitika, bunda ham premium tarifdamiz. Bundan ham foydalanishga harakat qilyapmiz, xolisi. Hozirgi kundagi eng yaxshi narsalardan biri bu Telegram botda avtomatik sizga ma'lumotlar tashib beradi Excel'da. O'zizni do'konlaringizni kundalik nazorat qilishingiz mumkin bo'ladi va nisha, kategoriya, prodavslar bo'yicha ham bemalol ma'lumotlar olishingiz mumkin. Bu yerdagi ma'lumotlardan Xo'p, uzun market halolligi haqida ham hozir bitta savol o'qib qoldim. Bu haqida ham xulosa to'xtalamiz. Xulosa hozirgi kundagi eng top-ivi magazinlardan biri hisoblangan Intouch magazini hisoblanadi. Bu benchmark mas'uliyati cheklangan jamiyatiga tegishli bo'lib, hozirgi kundagi sotilayotgan telefonlarni eng katta magazinlardan biri hisoblanadi. Bir dona telefon modelidan ham kecha kuni 400 ta, 500 tagacha ko'rdik. Umumiy telefonlar miqdori juda ham hammasi 500 dollar va bular xudo xohlasa umuman navbatlarsiz, muammosiz mahsulot topshirishadi. Shunaqangi holat bu yerda magazinlarni ko'rishingiz mumkin. Qanaqangi holat va o'ziz magazinlarni qiziqtirgan magazinlarni belgilab olishingiz ham bo'ladi. Bu bitta joyi. Ikkinchisi bu mahsulotlar hisoblanadi. Bu joyda filtrlari bor. Aynan o'zbek tiliga ham bemalol qo'zg'atsangiz bo'ladi. Bu ma'lumotlarni hammasi o'zi aslida ochiq uzun marketda biron bir mahsulotga kirgan holatda shu mahsulotdan nechta astatka borligi, nechta baho borligi, nechta sotilayotganligini faqatgina mana shu uzun saytdagi ma'lumotlarni sizga tartiblab, sizga kerak ma'lumotlarni filtrlab ko'rsatib berish uchun ishlatsa bo'ladi. Bu yerda hech qanaqangi sotuvchilarni ichki mahsulot hisob kitoblari yoki ko'rsatkichlari yo'q. Shunga e'tibor berish kerak. Sababi har qanday mahsulotni, masalan, sotmasdan shunchaki qaytarib olgan bo'lsa ham ularni astatkasida u sotilgan hisoblanishi mumkin, chunki sotuvlarni tepadagi raqamiga e'tibor berilmay qolgan bo'lsa. Shuning uchun mana shu narsaga ham ko'rish kerak. Bu qanchalik to'g'ri yoki sinab ko'rish kerak. Men o'zim magazinlarimda sinab ko'ryapman, lekin hali mahsulotlarni qaytarib yoki tekshirib ko'rmaganim hisobiga
100% mana shu jarayon orqali bo'ladi degan holatda hech ikkilanyapman. Sababi shunchaki siz tovaringiz sotilmadi, omborda pulli bo'ldi, qaytarib oldingiz, asset case'da kamaydi. Shunda buni sotuvga hisoblaydimi yoki boshqa? Lekin sotuvlaringiz soni masalan 100 plus turgan bo'lsa, 200 plus turgan bo'lsa, siz 10 ta 20 ta qaytarib olganingizda u narsa o'zgarmaydi. Lekin 200 tadan oshgandan keyin u narsa o'zgarishi mumkin. Shu tomonlarni qanchalik e'tiborga olishgan, bu haqida hozircha ma'lumotga ega emasman, lekin qisman 90% to'g'ri ishlaydi, 100% emas. Menimcha ikkalasi ham shu narsalarga e'tibor berish kerak. Hop, ozgina qochib qoldim. Bu o'zimni profilim. Bu joyda tovarlarni analiz qilish mumkin, kategoriyalarni analiz qilish mumkin, magazinlarni analiz qilish mumkin bo'ladi. Va aynan StatBook'un yaxshi tomonlaridan biri, menga ma'qul kelgan tomonlaridan biri, bu sahifani o'ziga, ya'ni StatBook'ga o'ziga kirmagan holatda uzun marketga kirib ham mahsulotlarni analiz qilishi menga hozirgi kunda juda ham ma'qul keladi. Xo'p, qotayotgan bo'lsa Instagram'da ozgina qochish bo'layotgan, Telegram'ga o'tmasanglar mayli, faqatgina Instagram'ga obuna bo'lib qo'yinglar. Shunda ancha manfaatli bo'ladi. Umuman olganda internetimiz qotyapti, sababi Instagram'da, bag'ri Google'dan foydalanyapmiz, buyog'i Telegram'da premium qilyapmiz shuni hisobiga. Xo'p, StatBook'ni foydali menga ma'qul kelgan tomonlaridan biri mana shu ma'lumotlari va tovarga kirganingizda ham tovarni aynan ma'lumotlari ko'rinib turadi. Mana bu joyda o'rnatib olingan, oxirgi 30 kun bo'yicha ko'rilyapti. 7 kunlik o'zi shunda ham ko'rishingiz mumkin. Ishonchim 30 kunlikni qo'yib olganman. Agar 7 kunlik kerak bo'ladigan bo'lsa, shunchaki mahsulotga kirgan holatda ko'rishingiz mumkin. Mana. Hop, bir kishiga bitta tovar qilib qo'yibdi. Уже bu reklama ekan, 40 ming so'm ekan. Menimcha haqiqatdan bir kishiga bitta sotiladigan narx, sababi bu choynak o'zi menimcha bozorda ham 40 mingdan qimmatroq turadi. Bu haftani o'zida 1596 kishi sotib olgan 40 ming so'mdan. Va Astatkani hozirgi kunda qisib qo'yishgan уже. Chunki bir kishiga bitta tovar qilib qo'ygan, mana bitta ishonchi ko'rinmayapti. 1566 da qo'yishgan. Va hozirgi kunda menimcha kamayib qolgan. Bu esa narxi. Oldingi narxlari 80 ming so'mdan bo'lgan ekan, keyin сразу 40 ming so'mga tushirib buni aksiyaga kiritishibdi. Va sotuvlari deyarli sentyabr oyida bo'lgan ekan o'zi. 370 bitta, 406 ta, 185 ta, 267 ta, 274 ta choynak sotilgan ekan. 1000 so'mdan qolgan taqdirda ham bir kunda bitta choynakdan 274 000 so'm taxminiy foyda qilishingiz mumkin. Balki minusga ham sotayotgandir. Bu narsalar bizga umuman qorong'u, chunki biz buni sotuvchisi emasmiz. Qanchaga olgan bir xil paytda deyarli minusga ham sotayotgan bo'lishi mumkin, chunki bu aksiyaga qo'shilgan narsa. Shu narsalar mana 1,5 mingdan oshiqroq. Mana shu ma'lumotlarni ko'rsatib turadi va bu menga juda ham qiziq. Va pastdan bu ma'lumotlarni ham yana xohlaganingizcha ko'rib ketishingiz bo'ladi. Va o'ziga kirilgan holatda ham masalan aynan o'zimni do'konimni ko'rib turaman. Boshqalarni do'koni juda ham menga hozir qiziq emas. Hujjatlarni 7 kunlik yoki boshqa qilib olish mumkin. Xohlaganingizcha kategoriyalarni ham shu ko'rinishda olishingiz mumkin. Analiz qilib qaysi kategoriya sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa bemalol foydalansangiz bo'ladi. Xuddi bunday ham shunaqa tovarlarni ham bu bo'yicha mana bu yerda o'zi darsliklari bor, bemalol konsultatsiyaga yozilib, agar hozir bizni yaxshi tushunmagan bo'lsangiz, o'zlariga ham bemalol aloqaga chiqqan holatda ulardan foydalansangiz bo'ladi. Faqat bundan qanaqangi to'g'ri foydalanishni sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Telegram bot bor, sotuvchilar kategoriya bor. Deyarli ikkalasida ham bir xil ma'lumotlar bor, faqat qaysi biri sizga ma'qulroq kelsa, qaysi birini videolarni ko'rib tushuna olsangiz va qaysi biri sizga qulay bo'ladigan bo'lsa foydalansangiz bo'ladi. O'zi bulardan nima uchun foydalanish kerak? Aynan bizni do'konga kiradigan bo'lsak, hozirgi kunda mana shu do'konimni juda ham qisqartirib tashladim. Chunki videolarda ko'rilgandan keyin, boshqada ko'rilgandan keyin to'g'risini aytaman, yaqinda ham
20 ta 30 ta mahsulotlarim shunchaki olib tashlashadi-da, shunchaki olib ketishmaydi. Chunki bizni ham yaxshi ko'radigan odam bor, yomon ko'radigan odamlar bor va o'ziga yarasha hasad qiladimi, boshqa qiladimi bilmayman. Balki yaxshi fikr qilamiz. Haqiqatdan 40 ta bitta narsadan 40 ta olmoqchidir, lekin bu bitta xonadon uchun keraksiz mahsulot 40 ta va sotish uchun ham oladigan narxda emas. Lekin shunaqa 20 ta 30 ta olishyaptida, shu kunlarda bir ikki marta bo'ldi, shunchaki qaytib keladi bu mahsulotlar. Shuning uchun aynan mana shu do'konni ko'rsatardim. Endi bundan buyon umuman oboratlarimni va boshqa do'konga o'tkazishga harakat qilyapman va buni ham hozir qisqacha sizlarga ko'rsatib o'tib ketishim mumkin. Do'konga kirganda ham mana shu statbukni ma'lumotlarini ko'rsalang bo'ladi. Hozirda o'zida ham 1202 ta mahsulot bor ekan mana shu do'konda va bu do'konda mahsulotlar qanaqangi etapda sotilayotganini bemalol ko'rib, o'zim uchun aynan o'zimni do'konimni ko'proq analiz qilaman. Chunki yaqinda o'zi ombor pulli bo'lgandan keyin mahsulotlarni turib qolishi siz bilan bizga juda ham qimmatga tushishi mumkin va bu ko'rib turgan narsalarning aynan o'zimni o'ziga kiradigan bo'lsak, bu mahsulot, ya'ni bu do'kon hozirgi kunda deylik taxminan emas, o'z ma'lumotlar bor. Hop. Adashmasam 33 xil tovar hozirgi kunda bor, lekin bu 100 dan oshiq tovar kartochkalaridan qolgan tovarlar hisoblanadi. Boshida uzun market bepullik paytida mana shu narsalardan foydalanganmiz va 100 dan oshiq mahsulotlarni sotib analiz qilib, ya'ni analiz saytlari bo'lmaganda har xil kategoriyalarga kirib ko'rganmiz va bu hozirgi kunda bu analitika saytlaridan foydalanib turib qilgan ma'lumotlaringizni o'qishni bilmasangiz, bu sizni minusga olib ketishi mumkin. Sababi hozirgi kunda juda ko'pchilik shunchaki kiradi-da, o'zi biladigan kategoriyaga kirib turib, eng ko'p sotilganlari bo'yicha ko'radi va mablag' 20 ming so'm ekan deydi-da. Keyin o'sha narsani, masalan, hozir men sizlarga bitta misol tariqasida ko'rsatib o'tib ketaman. i18 naushnigini umuman deyarli siz bilan biz yangi kirganlar deyarli sota olmaydi. Sababi buni bozori umuman to'lgan. Masalan, mana bir hafta o'zi 159 ta 3000 ta sotadigan odamlar bor bu magazinlarda. Mana 499 ta odam sotgan. Vo deyiladi, mana shu mahsulot, mana shuni ko'rsatib beradi. Masalan, kirganda 23 000 ta buyurtma bo'lgan. Bu mahsulotdan ham masalan hozirgi kunda bozorda 25 ming so'm turadi, 40 ming so'mdan sotilyaptiki, 40 ming so'm ayramiz 25% uzumda komissiyasi bo'lsa 30 ming so'm qolyapti va 30 ming so'mdan ayramiz 24 ming so'm, pashti bunaqangi kassada ishlaydigan odam 23 ming so'mdan O'zbekiston bozorida sotmasa bo'ladi, 7 ming so'mdan foyda qolyapti. Mana shu ko'rib turgan naushnikda man taxminiy aytyapman, balki bu odam bundan qimmat olayotgandir, balki bu odam rasxodlari boshqachadir. Man taxminiy bu narsalar aniq mana shunaqa foyda qilyapti degan tushuncha olmanglar. 7 ming so'mdan foyda qilayotgan bo'lsa 23 mingta sotgan shu paytgacha. Mana shu tovarni o'zidan 161 million so'm taxminiy foyda qilgan bo'lishi mumkin mana shu narsadan. Endi bu mahsulot anchadan beri o'z bozorida bor, mana avgust oylarida ham bozorda bo'lgan va har doim 40 ming so'mdan sotilib kelgan va ostatkalarda har doim sotuvlari ostatkalari normalni bo'lgan. Mana shu narsadan masalan shuncha foyda qilgan deb taxminiy olishimiz mumkin, lekin mana shunaqa deb bo'lmaydi. Lekin siz bilan yoki umuman yangi kirgan odam mana shu mahsulot bilan kirsalaring umuman deyarli sota olmaysizlar. Sababi 875 ta baho bor o'z bunda va sotuvlari o'rtacha ko'ryapsizlar 60 ta 70 ta deyarli 15 ta ham sotilgan. Bu mahsulotning tovar kartochkasi ham idealni qilingan, mana videolarigacha hamma rasmlarigacha tayyor, xohlaganingizni tanlab olishingiz mumkin va bitta kategoriyada juda ham ko'p turlari bor, ko'rsatmalari bor, xudo xohlasa.
sharhlarni ham ko'ryapsizlar. Va buni bitta ko'rgan odam mana bu modellarni ko'rib turib, siz bilan va yangi kirgan odamdan sotilishi juda yam qiyin bo'ladi. Deyarli siz uzun marketda 25 ming so'mga sotgan taqdiringizda ham bu narsa sizda sotuvlar amalga oshishi juda yam qiyin bo'ladi. Shuning uchun qilingan analizdan ham to'g'ri foydalanishni o'rganish kerak. Ya'ni analizda o'zi filtri bor, odzuflari kamroq, reytingi pastroq va sizga to'g'ri keladigan narx va siz o'zingiz yaxshi tushungan yo'nalishni tanlab, mana shu filtrlardan to'g'ri foydalanib yo'nalish tanlashingiz mumkin bo'ladi. Menimcha gaplarim tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Shunaqa qilib bemalol foydalansangiz ham bo'ladi, Alloh xolisa. Xo'p, analitika bo'yicha savollar bo'ladigan bo'lsa, analitika bo'yicha savollarga javob berib o'taman. Xo'sh. Savollarni sizlar bilan ishlashga bo'lmaydimi? Xo'sh, qayerda qoldim? Bularni o'qidim. Xo'p, umuman ответ bermaydi. Sellon necha kun til qildim, foydasiz deyishyapti. Sellona endi skladda turgan tovaringiz uchun ham pul to'lash kerak bo'lyapti. Shuni chuqurroq tushuntirib bering insonlardan oldindan rahmat. Ha, hozirgi kunda uzun marketda agar omboringizda umuman mahsulotingiz sotilmasa 60 kunda sotuvlaringiz tugashini hisob kitobini olmagan bo'lsangiz, o'sha mahsulotlarga 30 so'm, 60 so'm, 300 so'mgacha pul to'lashingizga to'g'ri keladi. Viloyatdan omborga tovar jo'natishni hech bir hozir men umuman viloyatda ishlamaganim uchun aniq summalarni bilmayman, lekin shogirdlarimiz aytishyapti, 1000 so'm, 2000 so'mga уже bitta korobka hozirgi kunda yetib kelib turibdi, lekin bu hamcha programmani test jarayoni, keyin narxlar o'zgarishi mumkin. Xo'p, Rossiyadan turib savdo qilsa bo'ladimi? Ha, albatta bemalol savdo qilishingiz mumkin Rossiyadan turib ham. Faqatgina O'zbekistondagi tanishlaringizga tadbirkorlik ochgan holatda Rossiyadan pul tikasiz, bu yerda bayerlar bor, ya'ni siz mahsulotingizni sotib olib, uzun marketga jo'lab beradiganlar hozirgi kunda sekin-sekin takomillashyapti va shulardan foydalangan holatda bemalol ushbu narsalarni ish faoliyatini olib borishingiz mumkin. Xo'p, uzun marketda yozgandan qaramabsiz ham. Xo'p, vaqtlarimiz, imkoniyatlarimiz, fiziki resurslarimiz chegaralangan. Bitta siz yozmaysiz, bir kunda balki 50 tagacha, 100 tagacha odamlar bilan gaplashishimizga to'g'ri kelib qoladi. Shunday holatda qasdir ma'noda qolib ketgan bo'lishi mumkin. Bu narsani to'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz va biz hammaga imkon qadar savollarga javob berishga harakat qilamiz. Shunaqangi holat. Analik saytlar pullimi? Boshlanishida bepul va aynan necha pulligi haqida ham bemalol kirib ko'rsangiz ham bo'ladi. Ikkalasida ham narxlari alohida bor. Bizni Telegram kanalimiz orqali bularni aniqlari ham bor, chegirmalari ham bor. Bemalol o'tib, obuna bo'lib foydalansangiz ham bo'ladi. Faqatgina oldin analizni chiqqandan keyin rengin degan narsani tushuninglar. Renginni ham o'qishni bilish kerak. Ya'ni analiz chiqadi, ko'rilgan chiqqan mahsulotni nima desam bo'ladi, narsani, ya'ni ma'lumotlarni o'qishni ham to'g'ri o'rganib olinglar. Bu narsa ham juda ham muhim. Aytganimdek, mana bunaqangi naushniklar chiqib qolsa yoki boshqa chiqib qolsa, shu bilan deyarli siz minusga kirishni boshlaysiz. Xo'p, menga Instagramdan video tashlashyapti. Qo'shilishga VPN bilan ishlamaydigan Instagramda menimcha umuman hozirgi kunda qo'shish orqali videoni qilib bo'lmaydi umuman.
Xo'p, yana qanaqangi statistika programmalari haqida savollar bo'ladigan bo'lsa beringlar va savollardan keyin uchinchi qismga o'tamiz va uchinchi qismdan keyin sizlarni oxirida Xudo xohlasa foydali savollar kutmoqda. Xo'p, bo'lmasam hozir mana shu savolga javob beramiz va keyingi qismga o'tib ketamiz. Uzun marketda qancha bilan ish boshlash mumkin degan ekranda uzun ko'rsatib spam ko'payishi mumkin. Pochtasi hech narsa qilmaydi. Menimcha jimali muhim bo'lmagan jimalilardan biri. Xo'sh, endi keladigan bo'lsak, uzun marketda qancha bilan ish boshlash mumkin degan savolga javob berishga harakat qilamiz. Buning uchun kalkulyatorni ko'rsatamiz. Mana kalkulyatorni ko'rayotgan bo'lsalaring, kalkulyator orqali men sizlarga hisoblab ko'rsatib beraman. Qaranglar, hozirgi kunda aynan uzun marketni hisoblaydigan bo'lsak, o'rtacha 1 million so'm rasxatingiz bor. Siz masalan, tumandan bo'lganingizda 630 ming so'm soliq to'lashingiz mumkin. Toshkent shahar bo'ladigan bo'lsangiz 1 million 200 ming so'm atrofida, aniq Toshkent shahridagi 1 million. O'rtacha 1 million so'm hisoblaymiz. Ya'ni 1 million so'm stabil rasxatingiz bor. Bu narsani kamaytirish, ko'paytirish endi bu o'zingizga bog'liq. Sababi har bitta rasxat hisoblanishi kerak. Sizni vaqtingiz ham pul hisoblanadi. Nimaga hisoblanadi? Chunki uzun marketda ishlashni o'rniga biror bir tashkilotda yoki biror bir firmada ishlaganingizda ham necha puldir pul topishingiz mumkin edi. Bu pul qanchaligini men bilmayman. Bu pulni o'zingiz uchun hisoblab ko'rasiz qanchaligini va bank xarajatlari, sizni transportni rasxatlaringiz, ya'ni mahsulotni olib kelish, mahsulotni olib borishga ketadigan rasxatlaringiz bo'ladi. Bu narsalarni tovarga ham urvorsiz bo'ladi-yu, lekin baribir ham nolda ko'radigan bo'lsak, 1 million so'm stabil minimum rasxat bor degan tushunchani olaylik. Endi uzun marketda konkurensiya shu darajada balandki, 10% marjada foyda qilish bu juda ham yaxshi. Ya'ni 1 million so'm foyda qilish uchun 10% marja oladigan bo'lsak, 10 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 10 million so'm mahsulotingiz sotilib tugasa, siz 1 million so'm rasxatlaringizni qoplashi mumkin. Endi bozor qoidalariga ko'ra hech qaysi mahsulot siz eng zo'r analitik bo'ling, bozorni eng zo'r analiz qiling. Qo'ygan mahsulotingiz 100% aylanib ketishiga hech kim kafolat bermaydi. Va bizni ko'rgan natijalarimizga qarab, shogirdlarimizga boshqa qarab, bozorda deyarli 3dan 1 qismi sotilib aylanishi mumkin. Qolgan 60% mahsulotingiz baribir assetga sifatida turib, ustiga yangi mahsulot qo'shilib aylanib, qolgan mahsulot sotilib, 3dan 1 nisbatdagi mahsulotlar aylanishi kuzatiladi. Shu holatda endi 3dan 1 bo'lgandan keyin shu 10 million so'mni 3 ga ko'paytiramiz. Sababi 30 million so'm tiksak, 10 million so'mlik mahsulotimiz aylanadi degan tushuncha. Endi 30 million so'm mahsulot qo'ygandik, 10 millioni sotildi va biz 1 million foyda qilgan holatda o'zimizni rasxatlarimizni qopladik, hali foyda qilganimiz yo'q 30 million so'm pul bilan. Endi bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Sababi time slot hozirgi kunda oktyabr oyiga beryapti. 200 dollar bilan 300 dollar bilan kirganingizda mahsulotingiz 100% sotilib tugadi, zo'r aylandi degan taqdirda ham uni orqasidan keyingi mahsulot partiyangiz baribir ham oktyabr oyiga boradi. Endi time slotni hisobga olgan holatda va 1 oy bo'lganini hisobga bu narsalarni 1,5 baravarga ko'paytirsak bo'ladi. Sababi chunki 3dan 1 aylanyapti va time slot 1 oyda. Mana keyingi oyni ham hisobni qilgan holatda 3dan 1 plyusni ehtiyot qilgan holatda saqlashingiz kerak. Chunki
sentyabr oyi uchun aylangan 3dan 1 puli sentyabrda qoldi. Oktyabrga olib qo'ygan 200 da ham tayyorlab qo'yishingiz kerak. Zo'r sotilgan mahsulotingizni ko'paytiramiz 1,5 barobar. Bu narsa 45 million so'mni tashkil qildi. Mana o'zimni tushuncham bo'yicha 45 million, ya'ni 4000 dollardan kam bo'lgan odam uzun marketga kirishi va savdo qilishini o'zim uchun bo'lmagan narsa deb hisoblayman. Sababi undan ko'ra davlat tashkilotida hozir oyliklar ham yaxshi qoldi, yoki ko'chada ishlasangiz ham bemalol 4-5 million so'm daromad topishingiz mumkin. Kamida manimcha oyliklar уже 1 millionga ko'tarildi, 1 million foyda olishingiz mumkin. Hozir mana bu 45 million pul bilan siz ilk nolla chiqyapsiz, foyda qilmagan holatda chiqyapsiz. Bu narsani ham to'g'ri tushunish kerak. Lekin yana bir tomoni bor, 10 ming, 20 ming yaqindagina so'rov o'tkazdik. Odamlar 30 ming, 40 ming kerak bo'lsa 100 ming, mana bu shunaqalar million dollardan oshiqroq pullar bilan kirgan va oyiga 1000, 2000, 5000, 10 ming, kecha kuni o'zimizni natijalarda ko'rdik, 10-15 million, 70-80 milliongacha oyiga daromad qilishyapti. Faqat tikilgan puli to'g'ri yo'nalishda tikilgan, to'g'ri holatda ishlagan. Lekin mana shu minimum pulni mana shu deb hisoblayman. Hamisha savolga javob bera oldim degan umiddaman. Qanaqangi savollar bo'ladigan bo'lsa, Telegramdagi qadab qo'yilgan joy uchun yozib qo'yinglar. Shunda hamisha to'g'ri bo'ladi. Xo'p, Nazirbek, o'rizorda ko'rsatishyapti, kamida 10% bo'lyapti, marja bo'lsa 30 qolyapti, deyishyapti. O'zi analiz qilib ko'ring, bu narsalarni qanchalik to'g'riligini ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum Umarbek aka, shu uzrda savolimga javob bergan bo'lsangiz, mana Rossiyada turib ishlasa bo'ladimi? Ha, albatta ishlasa bo'ladi aka. Videomizni ham xohlasa yozib qo'yamiz. Qo'ldan kelgancha imkoniyat darajasida ochib beramiz. Xo'p, Manik akaga ruxsat berdik, qo'l ko'tarishyapti. Chin nafas olaman. Xo'p, gapirishingiz mumkin agar savolingiz bo'ladigan bo'lsa bemalol. Menimcha savol bo'lmaydigan bo'lsa, 3-chi qismga o'tamiz. Ya'ni mavsumiy tovarlar bilan qanaqangi qilib to'g'ri ishlash kerak. Nimaga? Juda ko'pchilik mavsumiy tovarlardan qo'rqadi. Nimaga? Mavsumiy tovarlarni juda ham analiz qilish qiyinroq va risk ko'proq deydigan bo'lsak, eng katta risklardan biri bu mavsumiy tovarda keyingi mavsumgacha qolib ketishi. Shuni hisobga olgan holatda mana shu hamcha ovoz bor. Ovozim menimcha yaxshi boryapti. Agar ovozda muammo bo'lsa yozvoringlar. Xo'p, bepul analitika saytlar faqat bir kun 3 kungacha bepul bo'lishi mumkin, lekin hali bepul bunaqangi analik sayti yo'q. Xo'p, 3-chi qismga o'tamiz. Endi mavsumiy tovarni qanaqa tanlash kerak? Bor pulingizni umuman mavsumiy tovarga tikish kerak emas. Chunki masalan 10 ming dollar pulingiz bo'ladigan bo'lsa, 10 mingni tikib qo'yadigan bo'lsangiz, agar mavsum har xil kelishi mumkin. Buni aynan bozorda ishlayotganlar juda ham yaxshi biladi. Sababi o'tgan yili mavsum maktab tovarlariga juda ham yaxshi kelgandi. Bu yil men bilishim bo'yicha, men ishim bo'yicha o'tgan yildaqa bo'lmagan. Sababi o'tgan yili aynan o'zimni yaqin o'rtog'imni ko'rganman. Oqko'ylak yo'lda ketayotgan paytida sotilib tugardi. Menga mana bir razmerdan bittaga deb pul berardi. Odamlar hali masalan Toshkent Abu Sahidan olinsa, Qo'qon bozoriga yetib bormasidan ochirib turgan oqko'ylakka. Men o'zim o'sha eshitganman, o'zim guvohi bo'lganman mana shu narsaga. Lekin agar bu yil ko'radigan bo'lsangiz, oqko'ylaklarni deyarli 40 ming so'm, 50 ming so'mga распродажа qilib ham sotishdi. Qizlarning formalarida ham shunaqa bo'ldi.
Shuning uchun lekin o'tgan yili 150 ming 200 mingda ochredda sotilgan mana shunaqangi katta riski bor mavsumiy tovarga qanchalik risk qilish bu sizni risk appetitingizga bog'liq ya'ni qanchalik riskni ko'tara olasiz tikilgan pulingiz qanchalik band bo'lib turishiga rozisiz mana shu narsalarni hisobga olgan holatda bor umumiy kapitalingizdan 20% oshirmagan holatda sezonga kirishingizni tavsiya qilaman. Birinchi sababi uzum marketda hali yillik natijalar yo'q. Ya'ni bir yil bo'lgan bo'lsa hali kuzgi natijalar yo'q. Endi qishki bahorgilardan sekin foydalansa bo'ladi. Chunki umumiy olinadigan analiz bor. Ya'ni siz analiz degan analiz bor. Ya'ni sezonli analiz bo'ladi. Buni ham o'sha davrda qancha sotilgani, qaysi mahsulotlar konkurent bo'lgani va qaysi paytda остатkalar ko'payib, qaysi paytda sotuvlar oshgani bo'yicha o'tgan yilgi o'sha sezonda statistikalardan foydalansa bo'ladi. Lekin bizda hali unaqangi statistika yo'q. Va aynan o'zim solishtirib ko'rdim. Wildberries statistikalari O'zbekiston bozoriga to'g'ri kelmayapti. Xitoyda statistikalari, qishki mavsumdagi statistikalari O'zbekiston bozoriga to'g'ri kelmayapti. Shuning uchun O'zbekiston bozorini odatiy bozordagi analitikalarga solishtirishga harakat qilyapmiz va bu analitikalar raqamda bo'lmagani uchun 50 ga 50 taxminiy bu narsalar to'g'ri kelayotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun mana shu narsalarga e'tibor bergan holatda tavsiya qilaman. Nima bo'ladi? 20% oshirmagan holatda kapitalingizni sezonga tikishingizga va bu holatda time slotni ham hisobga oling. Masalan, maksimum birinchi navbatda 5tadan ko'p mahsulot yuborishni men xato deb o'ylayman. Eng zo'r ketayotgan mahsulot bo'lsa ham. Sababi mahsulot qachon fotosessiyaga olinib yoki rasmi tasdiqlanib moderatsiyadan o'tgandan keyin rosmana prelegat qilinish boshlanadi. Birinchi yangilik tovar sifatida prelegat qilinadi va yangilik paytida sotilsa keyin yaxshi sotilgan mahsulotlar qatoriga qo'shilib sekin-sekin ko'tarilishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun 5tadan boshlang. 5ta sotilsa 10taga chiqing, 10ta sotilsa 20taga chiqing va 20ta sotilsa keyin kunda ham, oyda ham, o'z mavsumiydir yoki boshqadir sekin e'tiborga olgan holatda oshirib borishingizni tavsiya qilaman. Aynan o'zimizda birdaniga bozorda analiz qilib turib masalan 150 ta qo'ygan mahsulotimiz hali bir dona ham sotilmay turibdi. Chunki aynan o'zimni qoidalarimga o'zim amal qilmadim o'sha paytda. Unaqa bo'lganini ham sababi aynan biz 30 mingdan oladigan mahsulotimiz 23 ming so'mdan chiqib qoldi bittasida va hammasini sotib olib qo'yadim. Deyarli shu mahsulotdan hali bitta ham sotilgani yo'q. Shuncha astatkada turibdi. Chunki hali 100% rasmlari chiqib kelmadi, hali boshqa bo'lmadi va hali strategiyaga to'liq solmaganimiz hisobiga shunaqangi holatda bo'lyapti. Mana shu narsalarga e'tibor berib, o'zingizni risk appetitingizga e'tibor bergan holatda mavsumga kirib kelishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu narsalar va nima sotish kerak degan savol sizda qolib ketayotgan bo'lsa, va har doim kurslarimiz davomida ham aytaman, kurslarimizda ham yoki boshqada ham sizlarga har doim aytib o'taman. Kim nimani tushunsa, shu narsani sotinglar. Birov tushunmagan mahsulotni sotish bu judayam sizni minusga olib ketadi. Sababi o'zi mahsulot haqiqatdan odamlarni ehtiyoji bormi? O'zi kerakmi? Bu mahsulotni tushunmasangiz siz bilmaysiz. Masalan, yozgi mahsulotni analiz qilib turib, masalan, quyoshdan asraydigan krem zo'r ketdi. Siz u kremni aynan quyoshdan saqlaydi. Faqat yozda foydalanishni bilmasdan u kremni olib sotsangiz, o'sha kuzda u mahsulot ketmaydi. Va yana boshqa turdagi mahsulotlar bor. Masalan, telefonni tushunmasangiz, telefonda ham o'zgarishi change bor, Amerikadan to'g'ri o'tgani bor, yillik kafolatga ega bo'lmagani bor, Dubaydan kirgani bor, Koreyadan kirgani bor. Har xil o'ziga yarasha telefonda ham o'zidan tushunchalari bor. Gonkongdan kelganlari bor. Xullas turi ko'p. Tushunmasangiz, masalan, telefonda ham o'zingiz shunchaki minusga olib qo'yishingiz mumkin.
Parfümeriyelerini düşünmediniz mi? Parfümeriye sizin minis kalıp koşun ki. Elektronikeni düşünmezsiniz. Elektronikeni sizin minis kalıp koyalım. Oldu. Uzun kaysi soha bu için mutakhassisiz. Kaysi mahsulot bilan kısmı şugullanıp kurgansız. Şu anda çünkü halatı şu yönelişte kirib borishingiz kerak bo'ladi. Ve aynen mana shu mahsulotni soting. Mana shundan zo'r foyda qoladi deb kursimizni ham aytmayman. Bundan keyin ham xudo xohlasa rejamda yo'q bu narsalarni aytish. Shuning uchun mana bu narsalarga e'tibor bergan holatda, o'zingiz tushungan holatda, risk appetitingizga e'tibor bergan holatda bemalol savdoga, mavsumiy savdolarga kirishingizni tavsiya qilaman. Faqatgina doimiy savdo bilan mavsumiy savdoni foydasi doimiyda 10% marja o'zi stabil hozirgi kunda marja bo'lib qoldi, lekin mavsumiyda 50-60% foyda qilishingiz mumkin, lekin minusga ham kirishingiz mumkin. Bu tomonlarni e'tibor berib savdo boshlaysizlar degan umiddaman. Hozir endi qisman savollarga to'xtalamiz va hozir 19 sentyabr kuni biz o'zimizni A'dan Z'gacha bo'lgan kursumuzu başladık ve bu kursda sizler nimalarga ega bo'lasizlar ve oxirida skidka e'lon qilamiz. Agar skidkalar sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, bemalol o'qishinglar mumkin bo'ladi. Dersimizde 31 499 ming so'mdan sotilgan video kursimiz bonus sifatida beriladi va bir kun alohida bozordan qanaqangi mahsulotlar tanlash, bozordagi narxlar, bozordan xarid qilish holatlari haqida amaliy bir kunlik bonus dars qo'shmoqchimiz 5 kunlik darsimizga. Bu darsimiz bo'ladi, ya'ni bir kun bozorga chiqamiz va o'sha kuni vaqtimizga qaragan holatda amaliy tovar topshirib ko'ramiz. Ya'ni sklatga borib, sklatni holati qanaqa, qanaqa kirish kerak, qarabka qanaqa holatda bo'ladi, qadoq qanaqa holatda, shtrix qaytaga yopishtirilgan bo'ladi, nakladnoy qayerda turadi va borganda qanaqa qabul qilishini qilib turib amaliy bozorga chiqish, omborga borish va shtrixlarni yopishtirishni ham xudo xohlasa amaliy dars sifatida qo'shdik. Bu ikkita bonus bo'lyapti o'zi, ya'ni 31 ta 499 ming so'mlik dars, bir kunlik offline bozorga chiqish va omborga borish va 5 kunlik oldingi kurslarimizda qangi nazariy darslar bo'ladi. 5 kun 2 soatdan davom etadi. Uzun marketda noldan boshlab puligacha hamma ishlashgacha bo'lgan etaplarni o'z ichiga olgan va oktyabr oyi ichida qo'llab-quvvatlash xizmati guruh orqali bor. Mana shu narsani esdan chiqarmanglar. Individual shug'ullanadigan bo'lsak, alohida to'lov qilishga to'g'ri keladi. Guruhda savol beriladi. Video orqali agar javob bermagan bo'lsak, javob berib o'tib ketamiz. Agar videoda bo'ladigan bo'lsa, o'sha videoni admitga qilamiz. Sababi darsni ko'rmasdan savol berish mumkin emas bo'ladi. Mana shu narsaga ham e'tibor bering. Darsda zo'r qatnashsalaring deyarli umuman savol qoldirmaslikka harakat qilamiz. Chunki hozirgi kungacha o'zi 200 dan, deyarli manimcha 300 dan ham oshiq shogirdlarni chiqardik va qanaqa savol bo'ladi, qaytadan adashishadi, hamma narsasini qisman o'rganib bo'lmaydi. Mana shu narsa. Va agar kimda kim bizni kursga yozilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, bugun ertaga kechgacha, ya'ni 19 kuni уже qabul qilmaymiz, sababi dars boshlanadi. 19 kuni joylarni hisob kitoblarini qilgan holatda dars boshlaymiz. 19-gacha bo'lgan holatda onlayn oladiganlarga 30% chegirma qilib beramiz. Offline oladiganlarga faqat bugun va ertangi kun uchun 30% chegirma qilib berishimiz mumkin. Ya'ni offline keladigan bo'lsangiz 990 ming so'm kursimizning narxi, ayramiz 30% ayradigan bo'lsak 693 ming so'm to'lagan holatda kursimizga yozilishingiz mumkin. Agar siz onlayn qatnashmoqchi bo'lsangiz, xuddi mana shu kursga 490 ming so'm, adashmasam, yo 499 ming yo 490 ming. Xo'p, 490 mingdan hisoblab beramiz, mayli. 30% ayiradigan bo'lsak, 343 ming so'mga mana shu imkoniyatlarga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun bu safar bozorga chiqish, omborga borish borligi uchun onlayn bilan offlayn narxini anchagina o'zgartirib qo'ydik. Ya'ni onlayn degilar baribir kela olmaydi, boshqa bo'ladi. Shuning uchun boshqacharoq bo'ladi. Ham offlaynda imkoniyat baribir ham ko'proq bo'ladi, chunki dars tugagandan keyin ham ko'chaga chiqib ham gaplashyapmiz, boshqa bo'lyapti. Shuni hisobiga offlaynda narxi
onlayndan ko'ra bu safargi darslarimizni o'zgardi. Agar kimga kurslarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, bizi admin profilimizga yozinglar. Qo'ldan kelgancha imkoniyat darajasida yana ma'lumotlarni aytib o'tamiz. O'zimiz haqimizda ham ma'lumotlarni tashlab qo'ydik. Ko'ryapsizlar, oyiga 200 milliondan oshiqroq оборотga egamiz va yanvar oyidan beri savdo qilyapmiz va o'z bilimlarimizni menimcha odamlarga arzirli darajada yetkazib bera olish imkoniyatiga ega bo'lganimiz uchun kurslarni tashkilladik va bu narsalarni YouTube'da ham boshida bemalol bepul qo'yganmiz, bemalol bu narsalardan ham foydalanilgan. Agar kimga ushbu narsa qiziq bo'ladigan bo'lsa, uzun marketda yaxshigina daromad topib, oyiga 1000 dollar, 2000 dollar foyda qilishni xohlaydigan bo'lsa, bemalol uzun marketda ish boshlanglar. Qo'ldan kelgancha imkoniyatimiz darajasida o'rgatib, sizlarga yordam berishga harakat qilamiz. Men sizlarga hozir kursni takror tashlab qo'yaman. Admin profilimiz, narxlarimiz hammasi bor. Xolisi yaqinda yana ham kengaytirish harakatdamiz o'z safimizni. Manimcha, agar kurator topadigan bo'lsak, oxirgi o'zim o'tadigan dars ham bo'lishi mumkin. Shu narsaga ham e'tibor beringlar. Keyingi darslarimizda sekin-sekin ustozlarimizga o'xshab, shogirdlarimiz dars o'tishi reja qilyapmiz ham, bu tomonlari ham bor. Bu joyda mana bizning profillarimiz, narxlarimiz va nimalar o'tishimiz haqida tashlab qo'ydim va bundan buyog'i savollarga javob bergan holatda tugatamiz. Assalomu alaykum. O'zimdan tushgan pulni yana shotga pulni qanday naqd qilib olamiz va yana mahsulot sotib olish uchun? Xo'p, bu narsalar to'laqonli kursimiz davomida o'rgatilgan. Bu shotdan qanaqangi yechish, qanaqa qilib to'g'ri yechish, juda ko'pchilik pul yechib shotiga tushmayapti. Shularni ham to'g'ri o'rgatib beramiz. Barcha o'zi kursimizda borsiz. Bu narsalarni Alloh xolisi tez kunda o'rganishingiz mumkin. Assalomu alaykum Arbek aka, shu savolim bor edi. Bu narsalar bo'ldi. Agar savollaring bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozinglar yoki agar video orqali gapirmoqchi bo'lsalaring, ruxsat berishni boshladim. Qo'l ko'targanlarga birin-ketin shoshmasdan savol berishinglar mumkin. Xo'p, Malika opa, ruxsat berib qo'ydim. Doston Kurganbayev, ruxsat berdim. Agar kim gapirib savol bermoqchi bo'lsa ham bemalol. Agar sizlarda ichlaringda kurslarimizda o'qiganlar bo'lsa ham bemalol o'z fikrlaringni bildirishlaring mumkin. Nima kamchilik bo'ldi kurs davomida, nima holat, qanaqangi holat. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha hammaga yordam berdik. Bu narsalarni bemalol ta'kidlashlaring mumkin. Assalomu Assalomu alaykum alaykum. Bege. Assalomu alaykum. Bo'la gapirsizlar. Sen gapiravering. Ma aytmoqchi edim, mana yangi o'qimoqchi bo'lganlar, men Morbekan kursida iyun oyida o'qiganman, hech nimani bilmasdan. Yaqinda ham borib uchrashuvga bordik, iyundan beri 25 million foyda qildik dedikmi? Aha. 25 million foyda qilibmiz. Iyun, iyul, avgust, sentyabr. Iyunda savdo bo'lmadi o'zi. Iyunning oxiriga savdoga chiqdik, 25 million foyda qildik. Hozirgacha nima savollarim bo'lsa, so'raymiz gruppada, nima aktiv bir-birimizga so'raymiz. Bilim olishda men boy qo'rqitib yuboringiz 10 ming dollar debdi. Men masalan uchun uni qo'rqitmang. Men o'sha pulsiz boshlaganman. Umuman pulsiz qarzga buni sherikchilik asosida boshlaganman bu ishni men. Qarzga boshlab, mana qilib hali pul chiqmasdan 25 ming foyda qilganmiz. Hech qayerda ishlamasdan uyda bolalarim bilan o'tiraman. Uyda o'tirib ham uydan chiqmasdan ish qilsa ham bo'ladi. Faqat omborga borib, statik topshirib, kompyuter ishla. Darslari zo'r. Men yaqinda ham plus taraflari shuda, har gal yangi dars tashiydilar-yu, A'dan Z'gacha gruppaga tashlab boraverib, informatsiya to'xtab qolmaydi-da. Tashiganlar tekinga tashiydilar. Rost shu uchun hurmat qilaman. Rahmat Umarbek, oxirgi darslaringizdan juda ko'p foydali informatsiya oldim. Qanaqa infografika qilish kerak, qanaqa savdo, hamma ma'lumot bor-da. Bemalol boshlasa bo'ladi. Eng anusi agar masalan ishlamasa ham uzun marketda masalan uchun qanchadir bir oy ikki oy o'rganib turib bu firmaga borib bemalol
5-6 milyon, 10 milyon geçip fayda nima deydi? Oylikka borib ishlasa bo'ladi. Çünkü bu yangi kasb, seller bo'lish bu hozir anomal. SMM'shga o'xshab talab oshib boryapti. Bemalol O'zi bundan bog'liq ham ombor pulli bo'lgandan keyin har bitta xato ishtirof tug'ilishni boshlagandan keyin manimcha kompaniyalar majbur bo'ladi xodim olishga. Aslida ma'noda. Ha, fikrlaringiz uchun kattakon Tabii. rahmat. Sog' bo'ling. Umar Bey ki, assalamu aleyküm, nasılsınız? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bir şey hozir Malik gapirayotgan gap. Biza endi o'zimcha o'ylayman, bu yoqda o'qiganlarning 90% masalan 45 million pul yo'qda hozir. Ammo допустим kursi olib boshlamoqchi bo'lib turibdi. Motivatsiya qandaydir ma'noda o'lib qolyapti. Hozir 45 millionni eshitib. Chunki unaqa pul yo'q. Bir 5-6 million yoki 10 million atrofida puli borlar, допустим, bizani hozir ishtiyoqimiz juda ham baland, mana shuni kirib savdo qilish, boshqarishga. Unaqa pullarga sal masala bo'lib qoldi. Hozir eshitib, to'g'risi, hisob kitob qilib berganingizdan kelib chiqib, Ya o'sha endi bu tomonlarni narsani to'g'ri tushunib, to'g'ri amalga oshirish kerak edi. Men savolingizni qisman tushundim. Qarang, bu yerda chuqur strategiya bor. Birinchisi, mana shu bilimlarni arzimagan, daже 100 dollar ham bo'lmagan pulga o'rgangan holatda kamida 4 milliondan kam oylik emas, sellerda oyligi. Masalan, aynan o'z 5-10 million bilan boshlamay, seller bo'lib ishlab turib, shu 5-10 million, 4-5 million oyligingizni yig'ib, keyin sekin-sekin o'zi ham kirib borsangiz bo'ladi. Birinchi etapi. İkinci tabi, o pul bilan kirib, minusga kirib oturgandan ko'ra, mana malika aytib o'tganlaridek, sherikchilikda puli bor yoki tovari bor odamlar ham uzumga kirgani vaqti bo'lmasdan o'tiribdi. Shunaqa odamlarga taklif bergan holatda ular bilan birgalikda ishlab ham, mana 25 million, 30 million foyda qilishgan bo'lsa ham, deyarli iyunda savdo qilishmagan, sababi o'rganishgan, iyun avgustdagi savdo, sababi sentyabrning boshida ko'rdik bu narsani. 25 milliondan 2 oyga foyda qilinadigan bo'lsa 12 yarim million so'm 52 yillik qanaqa kelishgan bilmayman 52 yillik kelishilgan holatda ham 12 yarim million foyda qilgan oyiga 6 million 250 ming so'mdan foyda qilishgan sherikchilikda ham ish boshlab taxminiy man aytyapman qanaqa kelishilgan shuni to'g'ri tushunish kerak kecha bitta bola yozyaptida aka 200 dollarmi 300 dollar bilan ish boshlasam mahsulotlar olib sotay 200 dollar 300 dollar geldim kitap sotib olayım dedim mana shu sherikchilikda ishlash yoki savdo qilish yoki boshqa narsalar o'rganib biror joyda ishlasa keyin bo'lishi mumkin lekin aniq bilaman mana shu narsalarda yoki kimlardir ishlamasa yoki kimgadir sherik bo'lmasa 200 dollar 300 dollar sellerini minusga tiqqan İyi, yana bitti savol. Bize de hazır bazarda torsun aitsen ne deydi? O yüzden şuna kadar böyleyim ben. Çok narsa uzun geçip gitken dedi. Yani odamlarını privilegiyat kılırken tavarlarımız Uzbekistan bazarda yok da yapıp kaldı. Uşançı ben bir kitayski saytlardan kana kadar alıp satken kana kadar yaşıran mı taklif verir olas mı umumi bu boyunca kana kadar her böyle bilen işler. Xudo xohlasa 2 oydan beri shug'ullanyapman, optimallashtiryapman, Xitoy bo'yicha kurslarga ham qo'shilganman. Faqatgina men sotib olgan Xitoy kursidagilar ma'lumotlari shu darajada noto'g'riki, hatto Xitoychadagi so'zimni Google'ga tashlab berib o'tirib o'qib ham ko'rmagandi. Haligini kurs qilib sotishyapti endi o'zim qo'shilganlarimni. Va u ma'lumotlarni men hozir sizlarga yetkazib beradigan bo'lsa noto'g'ri bo'lib qoladi. Hozirgi kunda Xudo xohlasa birinchi partiyalarimiz bu harakatlarimiz yuklarimizni urib optimal rejimga kelganimizdan keyin Xitoy kursini bepulga o'rgatamiz. Sababi kargo ochish rejamiz ham bor. Qanaqa bo'ladi? Bizni Xitoy kursimizda o'qiganlar bizni kargomizdan foydalansa kursda bepul o'qish imkoniyatini qilish rejamda bor. Bu etapga o'tamiz. Sababi aytganingizdek baribir kelajak Xitoy bilan ishlashga o'tadi. O'sha da hozir biza bozorga chiqib ko'rdik kecha deyarli hamma narsa o'zimga chiqib ketgan deyarli hamma Shunaqa. narsa Shunaqa. o'zi yangi narsa qo'shamiz desak yo'q Kitoyda lekin shunaqa ko'p narsa bor tanlov shunaqa kattaki вообще o'zimga olib kelsangiz o'ziz o'ylaysiz bu 100% ketadi bu tovar narxlar ham bilasiz o'zingiz juda ham nima deydi приемлемыйda. Yo'q, bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Narx bo'yicha keladigan bo'lsa,
Xitoyda narx arzon, kargo qancha pul yeb qo'yadi? Qarbiyib qo'yadi. Kargo mahsulotdan ko'ra 2 barobar, 3 barobar qimmatga tushib qoladi. Xudo xolos, bu haqida ham yana bafurja gaplashib o'tamiz. Savollaringiz uchun kattakon rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu Alaykum. alaykum. Umar Bey. Aha. Tabii Cevahir Ege. O maaşı uzun anzadan beri oryanamandı. İşte de videolarını görüyorum. Siz yani videolarınızı borçlarını görüyorum. Dünya bir Aha. 500 dolarla bile kirim aksi bölüm niyet kılıyordum. Yaplazı işte. Doğrusu niyetlerime sonu gitti dedi. Evet, bana alaka sözlerimiz yetişken bu gapti bizi yapamaz. Bunu neme getikeydisi, bilim getikiş kere degen gap, aynı mani yapamaz. Bu gap ispatı nemoz ettim, bakılıp kanaka kılış gereğini. Çünkü şeri içliydi ya, muzi gelişi ilmi var, ya ki bura bir cüge bağırıp işler şuna, muzi gelişi ilmi var. Şu narsalarda organış kere. Doğrudan hesabını ötekiyor. Böyle ama hem de daha 2000 dolarından Minimum şunaqa. Kattakon rahmat, savolingiz uchun keyingilarga ruxsat beramiz unda. başlaştırıyorum. Umar Bey'e getireyim Assalomu alaykum. hoş savunum şu an soluk doğrusu da şu 100 milyon abonatka çıkkandakken ne kılış gerek? Az biz savun edemiz de xolası yakında çıkıp olamaz. Bu hakkında videomuz devamında yapıp bittik. Bu videomuz hazır zaps kiti yaptım da xolası. YouTube'a joylap koyamız. Bemalol görüşürüz mümkün bu arada. Yine yani tekrarlanış bu kalmasın. Yaxshi tushunarli ki manus atchot bir nimasida soliq atchot bir Xo'p, qurish mana kerak. aynan o'zim va bu buxgalterim bor. Buxgalter shug'ullanadi. Bu atchot masalasi buxgalterski narsa hisoblanadi. Bu narsa haqida ham qisqacha darslar davomida tushuncha bor, lekin noldan boshlab qanaqangi atchot chiqarish boshqa narsalar yo'q. Soliq haqida umumiy nima qilish kerak, qasbiyat qilish kerak, qanaqa qilish kerak va qayerda qilinadi ma'lumot bor. Lekin men o'zim buxgalterdan foydalanaman, chunki bizdan keyingi ortiqcha ish tarafdan ko'ra chem bilmagan narsamni qilmasdan buxgalterga arzimagan summa berib hal qilganim tinchroq. Tushunarli, yana bitta savol. Mana shu 60 kun sotilmagan tovarga shtraf deyapti-ku, masalan. 60 kun ichida Strafman, birorta sotilmagan. strafman. Aha. Shtraf. Shuni ham yaxshiroq tushuntirib beravering. Yaxshi tushunmay qoldim. 60 kun ichida Endi degan. amaliyotda qo'llangandan keyin aniq tushuncha chiqadi. Bu joyda yo o'zbekchani, o'zmarketinglar to'g'risi yaxshi bilmaydi. Men o'qidim, to'g'risi o'zim uchun tushunmadim. Bir tomonda yozyapti, 60 kungacha bironta sotilmasa to'laysan deyapti. Ikkinchi qismida yozilyapti. 15 kun ichidagi oxirgi sotilgan hisobini hisoblab turib, 60 kunda tugamaydigan bo'lsa deyapti, pulga o'tadi deyapti. Shu joyini tushunmadim. Chunki 60 kun ichidagi bironta sotilib qolsa pulga o'tmaydimi? Yoki 15 kun ichida sotilgani 60 kunda tugamasa o'tmaydimi? Aniq tushuncha ololmadim o'qib. Endi amaliyotda bo'lgandan keyin sekin-sekin uni ko'rib chiqamiz. Hozir noto'g'ri gapirib qo'ygandan ko'ra gapirmaganim chim yaxshiroq. Shukrli, rahmat Umarbek aka. Kattakon. Sog' bo'ling. Umarbek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, biz yaqinda, Xudo xolasa, bir 2 million atrofida narsa qo'ymoqchi edik uzumga, shu oktyabr oyida boshlanib. O'sha narsa, sotgan bizga 2 million sotiladigan bo'lsa, kredit olinadigan bo'lsa, bizga kredit bo'lib to'lanadimi yoki naqd berishadimi uzum aka bizga? Xo'p, uzum qaysi yo'nalishda sotilishidan qat'iy nazar sizga pullaringizni 10 kundan keyin tushirib beradi. Farqi yo'q, o'sha kredit bo'ladimi, naqd bo'ladimi bizga mumkin. Farqi yo'q. Katta rahmat. Mabrak, assalomu alaykum. Nodir aka, ovozingizni ochib qo'ygandim. Xo'p, Dilafruz degan Assalomu qo'shnilar. alaykum. Assalomu alaykum.
Ben uçurtumu kısmetedim ama yapışını. Hayırlı gün. Ben başıdan beri kızım olmak üzdü. Tak, uzun hakkında çıkayım. Yakışı malumatla verdiyiz. Ben başka adamda okuyacağım. Hazır uzunda 5 dükkanım var. Yürüp hemen. Lekin doğru. Çünkü kutlar burada çıkmadım. Sebabı ben başıda kırgaman. Mart ayıda başlayaman. Ben yenge uzun kimle bilen, diski kimle bilen başlayaman. İlk gün sıralı ispirken sınıf sabılan yüküm ancası kop getirdi. Masumi tavar deganingizga o'shanga o'zim qo'shimcha qo'shib qo'yamiz. Sotmay endi kimlardir tavar, yaxshi tavarlar hozir imini kurtka, purtka bilan kirishmoqchi bo'lsa demoqchiman-da. O'sha time slotlarni vaqtini hisobga olib, daj noyabrga beryotdi. Endi mana hozir oktyabrga berdi. Noyabrdagi men o'zimni anaqalarimni, nakladnoylarimni hozir oktyabrga o'zgartirdim. Time slot olib, va nihoyat o'shanga endi sotilishni boshladi. O'sha mart oyida qo'ygan yangi uzun detski tovarlarim endi sotilib, endi obrotim kattalashishni boshladi. Lekin o'sha paytda ham men to'xtab qolmadim. Boshqa mayda-chuyda narsa bilan, ya'ni do'konni obrosini ko'tarib turishga, do'konni otsifini ko'tarib turish uchun harakat qildim. Xitoy tovarlari deganingizga biz o'zimiz kargoyimiz bor, Xitoydan, Turkiya Xitoydan kurslar, ya'ni to'g'ri, masalan bizga ham ko'p klientlar keladi. Zakaz urushi bilmaydi. Hech narsani tushunmaydi, lekin o'sha hech narsani bilmaydigan odamlar birovlarning videosini o'g'irlab dars o'tishadi. Mana shunisiga tushunmayman, qanaqa qilib birovning darsini o'g'irlab sotadi-da, savol bersa o'zi ham tushunmaydi. Даже просто так oddiy Xitoy skladning adresini joylashib bilishmaydi, noto'g'ri joylashadi-da, keyin tovar boshqa joyga ketib qolib, keyin bizga jalba qilib kelishadi, bizga janjal qilib kelishadi. Bunaqa holatda juda ham ko'p bo'ladi. Kargoda men 2 yildan beri shug'ullanaman, Xitoyikini. Turkiyaniki pashti bir yil bo'yotdi-da. O'shanga agar kurslar qilsangiz, Xitoy yaxshi, juda ham o'tdi, sotilmaydi. Bizda sotilmagan tovarlar juda ham ko'p. O'zini iminni optim saytlari bor, o'shalardan olib kelib sotsa, kargolarni hamma narsasini o'tdi deb hisobga olsa, lekin yaxshi. Men masalan o'zimni ham do'konlarimga Xitoydan ayollarning ichki kiyimlarini olib keltirib sotaman. O'zbekistonda yo'q tovarlarni qo'yaman, lekin yaxshi ketyapti, alhamdulillah. Juda yaxshi. Xohlasa oxirgi oydagi avgust oyidagi taxminiy foydangizni ayta olasizmi? Bir kishi uchun masalan shuncha odam hozir ikkilanib qana bo'lib qoldi, summalashdi. Taxminiy qancha foyda qilyapsiz? Так, foydamni o'tdi deb hisoblamadim. Sentyabr oyida hozirgi sanagacha yechib olgan pulim g'adada bir 8 million noshu bo'ldi. Imminda bu qaysi sanadan qaysi sanagachaligini analitikaga qilib qo'yganman. Ha. İminni qaysi sanadan boshlangan analitika qilaman, hali qilmadim lekin. Yangi tovarlar juda ham ko'p qo'shyapman hozir. Eski qop ketayotgan tovarlarim endi yangi skidkalarga qo'shish, mana yangi tug'ilgan kun skidkasiga ulgurmay qoldim. Endi yana yangi skidka boshlansa, turib qolgan tovarlarim o'shanga qo'shib yuboraman. Mana shunaqa bo'ladi, mana shu narsa ketadi deb qo'yasiz, lekin ketmay qoladi. Mana bu narsa menimcha ketmasa kerak deb qo'yasiz, zo'r ketadi. Menda doim shunaqa bo'lganda. Ketadi deb ko'p qo'yganlarim yotibdi, ketmaydi deb 3-4 ta qo'yaman, zo'r ketadi, keyin time slot vaqti cho'zilib ketib qoladi. Bilmayman men sizga yozib qo'ydim, fikrlan berishimdan degan bo'lsangiz, bir logistika bo'yicha gaplashib o'tamiz. Ha, inshaalloh men sizni offline kursingizga o'qimoqchiman. Xolisa. Bilmayman sizga ichkizga o'tib qozi yozib qo'ydim, mafursa darsdan keyin logistika bo'yicha gaplashib o'tamiz, xudo xohlasa. Rahmat kattakon, sog' bo'ling. Xo'p, hammaga kattakon rahmat. Bir yarim soat davomida bizni kuzatib, biz bilan bo'lganligingiz uchun qo'ldan kelgancha imkoniyat darajasida savollaringizga javob berishga, uzun marketda o'rgatishga bo'lgan harakatlarimizni qo'llab-quvvatlab turganligingiz uchun rahmat aytib qolamiz. Xudo xohlasa kuzatishda davom etinglar. Imkoniyatimiz darajasida fiziki ulgurgan holatimizda savollaringizga videolarda yoki og'zaki yozishmalar orqali javob berishga harakat qilamiz. Faqatgina bizni ham o'zlaringni ham to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Juda ko'pchilik hali to'g'ri savol berishni ham o'rganish kerak bo'lyapti. Sababi shu narsalar shunchaki Google'da ham bor, YouTube'da ham bor. Agar qaysidir savollaringizni topolmaydigan bo'lsalaring, keyin oxirgi etapda so'rasalaring, imkon darajasida savollarga ham javob beryapmiz qo'ldan kelgancha. Agar yana ta'kidlab o'tamiz, kimga kursimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, 30% chegirma qilib berishimiz mumkin.
Bugün erta 19-chi kuni taqa-taq to'xtaydi. Yana eski narxida 990 ming so'mdan sotiladi. Faqatgina 19-chi kuni ertalab keyin joylarni aniq qilib aytamiz, boshqa qilamiz. Shuni hisobiga kim yozilmoqchi bo'lsa, e'londa tashlab qo'ydim. Bemalol o'tib yozilinglar. Xohlasa o'zimizning qo'limizdan kelganicha, ilmimiz yetganicha dars berishga tayyormiz. Xohlasa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.